Endi ushbu misolni ko'rib chiqamiz. Mana ketma-ketlikni birinchi qatorda 0 ga teng, ikkinchi qatorda 1 ga teng va bu ketma-ketlik uchun mana bu formulani o'rinlay. AN plus 2 teng AN plus 1 minus AN. A 885 ni toping, ya'ni 885-chi qatorni toping. Va buning uchun bu misolni biz bir necha usullarda yechamiz. Birinchi usul. Birinchi usulda biz bir necha qatorlarni topamiz. Birinchi qatorni 0 ga teng, ikkinchi qatorni 1 ga teng, uchinchi qatorni qanday qilib topamiz? Mana bu formula yordamida topamiz. Bu formuladan qanday foydalanamiz? Mana e'tibor beraylik. Bu yerda 3 ta ketma-ket kelgan qatorlari qatnashyapti. AN AN plus 1 va AN plus 2. Bu formulani so'z bilan ifodalaydigan bo'lsak, AN plus 2 ni topish uchun AN plus 1 dan AN ni ayirishimiz kerak ekan. Mana bu formulani ko'ring. Demak, mana bu yerda bu xatni topish uchun bundan buni ayirishimiz kerak ekan. 1 minus 0 1 ga teng. Keyingi xatni topish uchun bu xatdan bu xatni ayirishimiz kerak ekan. 1 minus 1 0. Keyingi xat 0 minus 1 minus 1. Bu xatdan buni ayiramiz. Minus 1 minus 0 minus 1. Keyingi xatni topamiz. Minus 1 minus minus 1 0 bo'ladi. Yani 0 ni hosil qildik. Mana bu yerda 0 dan minus 1 ni ayirsak 1 hosil bo'ladi. Mana e'tibor beraylik. Yani 0 1 hosil bo'ldi. Demak bu yerdan bu ko'rinib turibdiki, bu ketma-ketlik davriy ekan. Ya'ni mana bu 1 2 3 4 5 6 ta hadi. Mana bu yerdan boshlab yana takrorlanadi. Demak, mana shu 6 ta xatni mana bu yerga qo'yamiz. Undan keyin keyingi o'ringa qo'yamiz va hokazo. Shu yo'ldan biz ketma-ketlik xatlarini hosil qilishimiz mumkin ekan. Xo'p, endi A 885 ni qanday qilib topamiz? 885-chi xatni. Xo'p, buning uchun biz 6 ga 885 ni 6 ga bo'lamiz. 885 bo'lingan 6. 8 ning ichida bitta bor, 6, 2, 28. 4 24 4 tushadi. 5 ni olib tushamiz. 7 7 kere 6 42. Ayirsak 3 qoldi qolyapti. Demak, mana bu sonni 6 ga bo'lsak 3 qoldi qolar ekan. Bu degani A 885-chi xat. Masalan, qaysi songa mos keladi? 0 gami, 1 gami, bu o'ringami, mana bu o'rindami? Xo'p, ularni kelinglar, mana 6 tasini nomerlab chiqaylik. 1 2 3 4 5 6. 885 ni 6 ga bo'lganimizda 3 qoldiq qoldi. 3 qoldiq qoldi. Demak, mana bu o'rindan 3 ni topamiz. Mana topdik. Unga mos kelgan son 1. Demak, A 885-chi xat 1 ga teng ekan. Mana shunday qilib javob 1. Xo'p, endi ikkinchi xil yo'l bilan yechamiz. Ikkinchi xil usul. Bu yerda AN plus 1 ni o'rniga yana shu formulani qo'llaymiz. Qo'llasak, u holda AN plus 1 AN minus AN minus 1 ekanini hosil qilamiz. Bu formulani, bu ifodani endi mana bu formulaga olib borib qo'yamiz. U holda AN plus 2 teng AN plus 1 u mana bu ifodaga teng. AN minus AN minus 1 minus AN. Ular bir-birini yo'qotsa, demak, minus AN minus 1 qoladi. Bu yerda AN minus 1, minus 1 qatnashyapti. Bu yerda manfiy son qatnashmasligi uchun kelinglar n minus 1 ni k bilan belgilaydik. Bu holda n teng k plus 1. N larni o'rniga k plus 1 qo'yib chiqamiz. Bu holda bu yerda a k plus 3 hosil bo'ladi. K plus 1 qo'shib 2. K plus 3. O'ng tomonda minus a k. Mana bu formulani hosil qilamiz. Demak, k qo'shib 3-chi hadi minusdan a k-inchi hadiga teng ekan. Bu degani masalan 4-chi xada
4-nji qatyny tapyş üçin bunu 4-den 3-ni ayıramız. Yani bunu 3-ni ayırsak k kelip çıkadı. Bunu 3-ni ayırsak bir fasıl bolady. Demek bu hat minustan mana bu hat getdi 0, minus 0, 0 getdi. O mana 5. 5-den 3-ni ayıramız. 2. Mana bu hatni minus 1-ge köpaytırsak bu hasıl bolady. Demek bu yol bilen ham tapyşymyz mümkin. Demek biz mana bunday formula hasıl kıldık. Bu formula yardımıyla biz yani ikinci usul bu 0 1 hop keyingi hatni topdik, bundan ayırsak yana bir hasıl bo'ladi. Ana endi mana bu yerdan boshlab biz bu formula yordamida keyingi hatlarni topishimiz mumkin. Buni minus 1 ga ko'paytirsak bu hosil bo'lar ekan. 0. Buni minus 1 ga ko'paytirsak keyingi hat hosil bo'lar ekan. Minus 1, minus 1, 0. Buni minus 1 ga ko'paytirsak 1 hosil bo'ladi va hokazo. Deb bu yerda ham mana yana biz davriy ketma-ketlik hosil qildik. Mana bu hatlar yana takrorlanib kelaveradi. Hop, yuqoridagidek bu yerda ham 885-chi hatni topishimiz mumkin. Mana bu yerda biz qanday foydalanamiz mana bu formuladan. Bu yerda ham AK+3 bunga teng ekan. AK+6 ni topamiz. Bu AK+-dan AK+3 ga teng mana bu formulaga ko'ra. Bundan 3 ni ayirsak, oldiga minus yozishimiz kerak ekan. Bundan 3 ni ayirsak minus AK. Demek teng AK. Demek AK+6 AK ga teng ekan. Bundan biz yana A885-ni topishimiz mumkin. A885-ni 6 ga bo'lamiz. Mana 6 ga bo'ldi, yuqorida 3 qoldi. Demak, mana bu yerga yozib qo'yaylik. 885-ni 6 ga bo'lsak 147 chiqdi va plus 3 qoldi. Demak, yana buni 6 ga bo'lamiz. 6 ga bo'ldik, 3 qoldi. Demak, 3-chi o'rindagi son javob bo'lar ekan. Demak, A885 1 ga teng ekan. Demak, bu ikinci xil usul bilan yechdik. Bu yerda biz mana bu formulani hosil qildik-da va shu formuladan foydalanib misolni yechdik. Hop, endi 3-chi xil yo'l. Va bu ketma-ketlikni umumiy hadini, yeninchi hadini mana 3-chi xil yo'lda biz mana bunday ko'rinishda qidiramiz. A n teng a ko'paytiruv x darajasi n. Bu yerda a va x lar qandaydir sonlar. A 0 ga teng bo'la olmaydi. Agar a 0 ga teng bo'lsa, a n hamma hadlar 0 bo'lib qoladi. Bu mana bu tenglikni qanoatlantirmaydi. A 0 bo'lishi mumkin emas. Bu yerda x ham bir qandaydir son. X ham 0 ga teng bo'la olmaydi. 0 emas. Chunki x 0 ga teng bo'lsa, bu yerda 0 hosil bo'ladi. Barcha hadlar 0 bo'lib qolgan bo'ladi. Bu mana bunga yozing. Demak, AN'ni mana bu ko'rinishda qidiramiz. Mana bu tenglikka olib borib qo'ydik buni. U holda AN+2 ni o'rniga A ko'paytiruv X darajasi N+2 yozamiz. Teng o'ng tomonda A ko'paytiruv X darajasi N+1 yozamiz. Minus A ko'paytiruv X darajasi N yozamiz. Tenglikni endi A 0 ga teng bo'lmaganligi sababli A ga qisqartirib boramiz. Shu bilan birgalikda x darajasi n ga ham bo'lib boramiz. Bu holda bu yerda x kvadrat teng x minus 1 tenglik hosil bo'ladi. Bir hammasini chap tomonga o'tkazamiz. X kvadrat minus x plus 1 teng 0 tenglamani hosil qilamiz. Va keldik bu tenglamani ham ikkala tomonini x plus 1 ga ko'paytirib boraylik. Bu holda qisqa ko'paytirish formulasiga ko'ra x kub plus 1 ning kubi teng 0 tenglamani hosil qilamiz. Bu yerdan x kub teng minus 1 ekani kelib chiqadi. Endi tenglamani har ikkala tomonini x darajasi n ga ko'paytiraylik. Bu holda x darajasi n plus 3 teng minus x darajasi n.
Yani A'ya ham köpaytirib olaylik. A'ga. A soniga. Hozir A köpaytiruv x darajasi n plus 3 teng minus A köpaytiruv x darajasi n. Belgilashimizga ko'ra chap tomon A n plus 3, o'ng tomon esa minus A n. Demak, mana bu formula o'rinli ekan. Yuqorida ham mana shu formulani keltirib chiqardik. Bu formula yordamida yuqorida topdik va yuqorida yuqoridagi kabi bo'ladi, javob 1 bo'ladi.